Logistika va servis kafedrasi katta o'qituvchisi Qosimov Sunat Xatamovich. Assalomu alaykum aziz talabalar. Logistika fani bugungi o'tadigan mavzumiz logistik markazlari va terminallarda yetkazib berish zanjiri. Reja birinchisi logistik markazlar va ularning ahamiyati. Ikkinchi logistik markazlarning xususiyatlari. 3. Logistik markazlarının funksiyaları. 4. Logistikada samaradorlik. Yüklerini uz vaxtıda ve en kam harcetler bilen yetkazib beriş için taşning yagona texnologik jarayonni ishlab chiqish kerak. Taşning yagona texnologik jarayonni transport ve iste'molchilarning barchasini integratsiyalash orqali ishlab chiqish mumkin. Tashqi ta'sirlarga nisbatan barqaror yangi ishlab chiqarish transport tizimini ishlab chiqarish bir qancha muammolar bilan bog'liq bo'lib, ular quyidagilar: bozor konstruksiyasini o'rganish, talab va ishlab chiqarishni prognoz, ya'ni bashorat qilish, bunga asoslanib tashish hajmi va transport tizimchalarining quvvatini aniqlash, xomashyo zaxiralar, yoqilg'i materiallar, butlovchi buyumlar va transport vositalarining optimal miqdorini aniqlash va boshqalar. Logistik markaz bu ma'lum hududga ega bo'lgan, unda yuklarni taqsimlash, transportovka qilish bilan bog'liq operatsiyalarni amalga oshiruvchi majmuadir. Logistik markazlarda bajariladigan operatsiyalar xalqaro tranzitlar uchun ham muhim ahamiyatga ega bo'lib, ular bir necha operatorlar tomonidan tijorat asosida amalga oshiriladi. Logistik markaz quyidagi tasniflarga ega bo'lib, bazaviy yig'indi ko'rsatkichlariga ega bo'lishi kerak. Bir necha nodavlat kompaniyalarning hamkorligi, logistik operatsiyalarni bajarilish bilan tovarlar qiymatiga qo'shimchalar qo'yish, qatnashuvchi kompaniyalar birgalikdagi muvaffaqiyatli faoliyatni samarasi mavjudligi. Transport logistikasi ratsional va optimal yuk oqimlarini tashkil etuvchi usul bo'lib, bu ishlarni logistik markazlarda bajarish bunday oqimlarni samaradorligini oshiradi. Noishlab chiqaruvchi chiqimlar va xarajatlarni kamaytiradi. Transportchilar esa mijozlar va bozorning yuqori talablariga o'z vaqtida javob bera olish imkoniyatiga ega bo'ladi. O'z vazifasi va qamrovi jarayonida geografik joylashuviga ko'ra logistik markazlarning bo'lishi muhim ahamiyat kasb etadi. Ular quyidagilar: lokal, ya'ni shahar mintaqa, milliy, yuklarni mamlakat miqyosida taqsimlash, xalqaro va global. Bundan tashqari, logistik markazlar yuk turlarini saqlash va qayta ishlash bo'yicha ham turlarga bo'linadi. Universal, ya'ni turli xildagi yuklar, maxsus bir turdagi yuklar. Logistik markaz quyidagi vazifalarni bajaradi: yuklarni transportovka qilish, zaxiralarni boshqarish, iste'molchilarga xizmat ko'rsatish standartlarini ishlab chiqarish, taqsimlash. Shulardan taqsimlovchi logistik markazlar yechadigan masalalar va vazifalarni ko'rib chiqaylik. Taqsimlovchi logistik markazlar yechadigan masala va vazifalarga ko'ra quyidagi toifalarga bo'linadi. Xalqaro taqsimot logistik markazlari, regional taqsimot logistik markazlari, lokal taqsimot logistik markazlari.
logistik savdo taqsimot va logistik xizmatlar markazi. Logistik markaz intermodal tashishlarni amalga oshirish qobiliyatiga ega bo'lishi maqsadga muvofiqdir. Buning uchun turli transport turlari ishini muvofiqlashtirilishi lozim. Logistik operatsiyalarni bajarish uchun zarur jihozlar bo'lishi va ularni ishlatish daromadlari qatnashchi kompaniyalar o'rtasida teng taqsimlanishi kerak. Hozirgi paytda logistik markazlar uchun qo'yiladigan muhim talablar quyidagilardir. Egallagan hududi transport magistral yo'llariga yaqin bo'lishi, kirish yo'llariga ega bo'lishi, omborlarning bo'lishi, ya'ni turli yuklar uchun mo'ljallangan omborlar. Ekologik jihatdan o'zi joylashgan hududga zarar yetmasligi, kompleks servis xizmat ko'rsatish uchun kerakli qurilma va jihozlar hamda personalga ega bo'lishi. Logistik markazlar asosiy servis xizmat sifatida quyidagilarni bajaradi: yuklarni qayta ishlash va saqlash, bir transport turidan boshqa transport turiga o'tkazish, bojxona rasmiylashtiruvi va tekshiruvi, o'lchash, o'rash va markirovkalash, transport vositalarini ko'rikdan o'tkazish, transport vositalari nosoz holga kelganda ta'mirlash, jihozlarni aniq standartlarga mos ravishda ishlashini tartibga solish va axborot xizmati. Logistik markazning tashkiliy va tarkibiy tuzilmasi. Ushbu jadvalimizda logistik markazlarning tasniflanishini ko'rib chiqamiz. Firma logistik markaz va hududiy logistik markazlarga bo'linadi. Firma logistik markaz, demak, o'z navbatida majmuaviy va ixtisoslashtirilgan. Demak, quvvati va hajmi bo'yicha, demak, yirik, o'rta, kichik. Tashish, tashkil etish. Multimodal, intermodal. Transport turi bo'yicha: havo yo'llari, temir yo'l transporti, dengiz transporti, avtomobil transporti. Yuklar turi bo'yicha: tez buziluvchi, qurilish, quyiluvchi yuk, ya'ni xavfli yuklar. Ya'ni bu yerda transport turlari bo'yicha, demak, barcha transport turi ishtirok etadigan bo'lsa, demak, bu ya'ni aralash tash deb ataladi. Logistik markazlar ko'lami hamda turiga ko'ra farqlanishi sababli tarkibiy tuzilmasi ham turlicha bo'lishi mumkin. Lekin ularning barchasida quyidagi bo'limlar bo'lishi kerak: yuridik bo'lim, bojxona bo'limi, transport bo'limi, omborlar ishini tashkil etish bo'limi, ijtimoiy xizmatlar bo'limi, ya'ni mehmonxona, oshxona va hokazolar bo'lishi mumkin. Logistik markaz tarkibida mustaqil biznes yurituvchi quyidagi bo'limlar bo'lishi maqsadga muvofiqdir: yuk terminallari, taqsimot markazi, ombor, konteyner terminali, sovutish terminali, texnik jihozlar ta'minoti, servis markazi, axborot markazi, xavfli yuklarni saqlash, yig'ish va o'rab chirmash. Ma'lumki, O'zbekiston Respublikasidan bevosita dengizga yo'l yo'q. Bu esa xalqaro bozorga chiqishda ba'zi bir qiyinchiliklarni tug'diradi. Chunki dunyo savdosi va iqtisodiy aloqalar asosan dengizlar orqali amalga oshiriladi. Bu yerda, ya'ni shuni ham eslatib o'tish kerakki, bugungi kunda xalqaro savdoni keskin rivojlanish natijasida dengiz portlari to'lib ketdi. Ularni yanada kengaytirish imkoniyatini
imkoniyatlari kamayib ketdi. Bugungi kunda dengiz portlari ularni ish hajmini juda ortib ketganligi sababli region savdosi talablariga javob bera olmayapti. Endilikda quruqlik ichida dengiz portlaridan uzoqda ma'lum bir hududni tashkil etish masalasi vujudga keldi. Bunday quruq portlar multimodal logistik markaz deb nomlanadi. Logistik markazning tasniflanishi. Demak, logistik markazning tasniflanishi ochiqlik, ishlab chiqarish quvvatini umumlaydi. Umumiyligi, uyushganlik, intermodallik, muvozanatlashtirilgan boshqaruv. Angren xalqaro logistik markazi yaqin kelajakda yechish kerak bo'lgan strategik masalalarni quyidagilar kiradi. Respublikada tashqi bozori, davlat ichidagi yo'nalishlardagi korxonalar ulushini sezilarli darajada kengaytirish, mahalliy yo'nalishlarda yuklarni zarar ko'rmay tashni ta'minlash, avtomobillarda va temir yo'l transportida tashish tariflarini hamda markazning hamkor xo'jaliklari ishi va xizmatlari uchun hisob-kitob narxlarini takomillashtirish, ko'rsatiladigan xizmatlar ko'lami va doirasini yanada kengaytirish, korxona bo'limlar faoliyat doirasini diversifikatsiya qilish, korxonaning moddiy texnik bazasini kuchaytirish, mijozlarga xizmat ko'rsatish sifati va madaniyatini oshirish hisobiga yuklarni tashish bozorida ularning raqobatbardoshligini oshirish. Korxonaning barcha bo'limlarida mehnat, materiallar, energetika va moliyaviy resurslardan ratsional foydalanish orqali ekspluatatsiya xarajatlarini kamaytirish, intensiv texnologiya va chiqimga qarshi xo'jalik yuritish mexanizmlarini bosqichma-bosqich tatbiq etish. Angren xalqaro logistik markazining tashkili tuzilmasiga quyidagilar kiradi. Maxsus yuk trans, maxsus unitar korxonasi, tranzit yuk terminali, filiali, mineral va kimyoviy o'g'itlar ombori, oziq-ovqat va xalq iste'mol buyumlariga mo'ljallangan omborlar, Angren xalqaro logistik markazi quyidagi obyektlar ishini muvofiqlashtiradi. Kulol AJ'ning, demak, qurilish mollar ombori, Angren sement aksiyadorlik jamiyatining sement ombori, Uzavto sanoat aksiyadorlik kompaniyasining konteyner taqsimlash bazasi, O'z avtosanoat aksiyadorlik kompaniyasining maxsus jihozlaridan tashqi savdo maydoni, tashqi iqtisodiy savdo aloqalar faoliyatining boshqona posti va hokazalar kirishi mumkin. Navoiy erkin industrial iqtisodiy zonasining sxemasi. Navoiy shahar aeroportining yuk terminaligacha bo'lgan masofa 1.8 km. TY rezervdagicha bo'lgan masofa 3 km. Y40 avtomagistralgacha bo'lgan masofa 0.8 km'ni tashkil qiladi. Tashish turiga qarab terminal turi, uning tashkiliy tarkibi, transport tarmog'idagi o'rni va vazifasi aniqlanadi. Terminallarning asosiy vazifalari quyidagi omillarga ko'p jihatdan bog'liq. Multimodal tash doirasida yuk jo'natuvchilar ta'sirini o'sishi, bozordagi murosasozlik va milliy chegaradan chiqish, xalqaro multimodal tashishlarda boshqarish hal qiluvchi omil bo'lganligi uchun terminal xizmat ko'rsatishning ahamiyati oshib bormoqda. Terminallar
kimlarga xizmat ko'rsatishiga qarab ochiq yoki yopiq turlarga ajralishi mumkin. Terminallarning yana bir eng katta xususiyati ular har xil turdagi transport turlarining o'zaro birgalikda ishlashini ta'minlaydi. Terminallarda ko'rsatiladigan xizmatlarni turiga bo'lishi mumkin va ular terminalning ixtisoslashtirilganligini ko'rsatadi. Bojxona qayta ishlovi, qayta ortib berish xizmatini ko'rsatish, yuklar joyi xizmati, ya'ni ijara, omborga joylash, ta'mirlash, avtotransport vositalariga xizmat ko'rsatish, ijaraga qo'yish joyi, ta'mirlash, texnik xizmat ko'rsatish, yuvish, tarmoq xizmati, boshlang'ich oxirgi operatsiyalar, bojxona xizmatini ko'rsatish, harakat vaqtini nazorat qilish, yuk bilan bog'liq xizmatlar, ortish, tushirish, sug'urta va boshqa hisob ishlarini bajarish va axborot xizmatlari. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi darslarda ko'rishguncha.